Amına qaranglar, optoga chiqsanglar bir 60 gradus bo'lyapti, salqin 45 gradus. Bozordacha unaqa zarin ishinglar bo'lmasa tushib o'tirmanglar. Mabodo texnikalar kerak bo'lsa, shundan onlayn orqali zakaz qo'yasizlar. Obzorda mana shu bahaybat xolodilnik. O'zi mana bunaqa yoz kunlarda mana shu ichiga tushib объемli eng katta xolodilnik 635 litr. Bu paytida bular 850 dollardan sotilgan. Hozirgi kunda bu chegirmada bor yo'g'i 550 dollar. Xo'p, razmerini aytib o'taman. 1.87 ga endi 83. Gidetda buni tepasini 1.90 qo'yurasizlar, yoniga 85 bemalol yasasanglar bo'ladi. Motor invertor bo'ladi. Junior mekanik bo'ladi, elektronik tablo mana shunaqa oldida bo'ladi. Mana ishlashini ko'rasizlar, nofrosda. Hech qanaqani qor, qiro degan, muz degan narsani umuman yig'maydi. Ana endi mana ichi bo'ladi, ko'rasizlar. Bemalol o'zbekchilikdan tog'oralar bor, osh tog'ora, morin tog'ora, xas tog'ora bemalol smeli kirib ketadi. Ovush zona, no zona o'zida 3 ta mana shunaqa polkasi bor. Kimga kerak bo'lsa, Abu Sahi Ezno do'kon, bemalol aloqa qilib qurasizlar. Dastlabki xizmatlarni ishlab turibdi.